ota mehriga zor bo'lib katta bo'lib endi mashinday holatda kimdir Botir Qodirovni yer bilan yakson qilishiga biz yo'l qo'ymaymiz. Sababi bitta odamni haromiga chiqarmoqchi u katta ulamolar, katta domlalar, masjid imomlari bir nasihat qilib qo'ysa to'g'riroq bo'lardi. Shohjahon Jo'rayev dalshi buksavat qilgan sari o'zi kuchingiz bilan erishmagansiz. Buni hamma biladi. Siz otangizni etagidan ushab katta bo'lib otangizning avtoritetini evaziga hozirgi Shohjahon Jo'rayev bo'lgansiz. Egoizmingizni ko'rsatib turib bitta odamni yer bilan yakson onasini nomusini talashib o'sha sudga bergan. Aslida siz sudda yutmoqchisiz. Buni hamma bilib turibdi. Lekin sudda siz yutgan taqdiringizda ham siz yutqizdingiz. Yutqizdingiz. Siz talashib turgan narsani noto'g'riligini siz ham bilasiz. Sizning oilangizdagilar ham biladi. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan mashhur atasan, hurmatli do'stlar. Hozirgi paytda ijtimoiy tarmoqlarda bang'illatib turgan masala Sherali Jo'rayevlar oilasi, ya'ni Shohjahon Jo'rayev hamda Botir Qodirov masalasida gap ketadi. To'g'risi bir oydan beri bu mashmasha davom etib kelyapti. To'g'risi men aralashmoqchi bo'lsam bu narsaga, lekin oxiri chidalmay ketdim. O'zim fikrimni bildirishga qaror qildim. Aynan bu jamiyatimizga bular ya'ni o'sha Shohjahon Jo'rayev nimani targ'ib qilyapti o'zi agarda bilganida mashmashaga aralashmagan bo'lardi, ya'ni bu mashmashani keltirib chiqarmagan bo'lardi. Aynan Botir Qodirov Shohjahon Jo'rayevni sudga bergan, ornomus talashganligi sababli sudga bergan, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda bir masalalar tarqalgan deyilganida san kimdan tug'ilgansan, o'zingni otangni bilasanmi degan masalalar shu narsa Botir Qodirovga og'ir tegan. Aslida Botir Qodirov Sherali Jo'rayevni haqiqiy farzandligini hamma biladi. Lekin bitta narsa aytmoqchiman, o'sha Shohjahon Jo'rayevga aytmoqchiman. Siz Shohjahon aka mendan kattamisiz, kichkinamisiz, men bilmayman. Lekin siz talashib turgan narsani noto'g'riligini siz ham bilasiz. Sizning oilangizdagilar ham biladi. Sizni o'sha qo'llab-quvvatlayib turgan muxlislaringiz ham biladi. Siz noto'g'ri yo'lda ketayotganligingizni. Ya'ni noto'g'ri yo'lda ketayotganligingizni deya turganimning sababi aynan bitta odamni yer bilan yakson qilish yo'lida ketyapsiz siz. Botir Qodirov bo'lsa, o'sha inson o'zini or-nomusini, onasini nomusini talashib o'sha sudga bergan. Aslida siz sudda yutmoqchisiz. Buni hamma bilib turibdi. Lekin sudda siz yutgan taqdiringizda ham siz yutqizdingiz. Siz ko'p narsa yutqizdingiz. Siz yutqizgan hisoblanasiz. Nimaga bu gapni gapiryapman? Aynan ommaga mana mashu masalalarni o'zingizni egoizmingizni ko'rsatib turib bitta odamni yer bilan yakson qilmoqchi bo'ldingiz. Aslida siz hayotingizda nimaga erishgan bo'lsangiz ham siz o'zingiz kuchingiz bilan erishmagansiz. Buni hamma biladi. Siz otangizni etagidan ushab katta bo'lib otangizning avtoritetini evaziga hozirgi Shohjahon Jo'rayev bo'lgansiz. Agar otangiz bo'lmaganda siz bu darajaga yetmagan bo'lardingiz. Lekin Botir Qodirov bo'lsa, o'zini kuchi bilan hozirgi darajasiga yetgan deb bilsa bo'ladi. Aslida Botir Qodirovni agar ahamiyat bersalaring, ko'plab blogerlar qo'llab-quvvatlayapti. Nimaga? Sababi o'zini mehnati evaziga, o'zini kuchi evaziga shu darajaga yetib keldi. Haqiqiy Sherali Jo'rayevni farzandligini mana shu Botir Qodirov ko'rsatdi deb o'ylayman. Men Botir Qodirovni tanimayman, ko'rmaganman, gaplashmaganman, yuzma-yuz.
yetakchi Shohjahon Jo'rayevni ham ko'rmaganman, gaplashmaganman. To'g'risi ashulalarni ham eshitmaganman. Eshitganman, ayrim ashulalarni to'g'ri qulog'imga chalingan, lekin o'tirib olib, yotib olib eshitmayman. Lekin Botir Qodirovni ashulalarini bir yildan beri men eshitib kelaman. Aynan bu masalaga men to'g'risi qanday qarashni bilmayman. Lekin hamma narsa yaxshilik bilan tugashini tarafdoriman. Ular ikkovi kelishib olib, aka-uka bo'lishini men xohlayman. Uni o'rniga aynan Shohjahon Jo'rayev dalshi buksavat qilgan sari o'sha buni qo'llab-quvvatlay turgan muxlislar Botir Qodirov muxlisi bo'lib qoladi. Sababi Shohjahon Jo'rayev umuman noto'g'ri masalani targ'ib qilyapti, noto'g'ri yo'lda ketayotganligini u katta-katta ulamolar, katta-katta domlalar, masjid imomlari bir nasihat qilib qo'ysa to'g'riroq bo'lardi. Sababi bitta odamni haromiga chiqarmoqchi, men shunaqa tushundim. Bitta odamni harom otliq qilmoqchi bo'lish yo'lida ketayotgandek tuyulyapti menga. Ya'ni san meni otamni ota deyapsan, aslida seni otang meni otam emas deganda Shohjahon Jo'rayev pozitsiyani olyapti. Demak, agarda buni ota deya turgan odam ota bo'lib chiqmasa, buni hurmati, buni nimasi, avtoriteti yer bilan yakson bo'ladi degan maqsadda miyada ketyapti bu. Aslida odamlar to'g'ri odamlar, to'g'ri fikrlaydigan insonlar hamma narsani bilib turibdi. Qo'llab-quvvatlay turgan blogerlar hammasi noldan chiqqan blogerlar hisoblanadi. O'sha noldan chiqqan bolalar hammasi Botir Qodirovni qanaq qilib Botir Qodirov bo'lganligini biladi, noldan chiqqanini bilganligi uchun ham qo'llab-quvvatlayapti. Ota mehriga zor bo'lib katta bo'lib, endi mashinday holatda kimdir Botir Qodirovni yer bilan yakson qilishiga biz yo'l qo'ymaymiz.